hikaye sizden mülahaza. O'zbekim taronasi radiosida mulohaza uchun hikoyat. Bir ayol 20 dinar pulini yo'qotib qo'yib, ko'chaga quyidagicha e'lon ilib qo'ydi. Men 20 dinar pulimni yo'qotib qo'ydim. Kim uni topib olsa, falon manzildagi falon xonadonga qaytarsin. Chunki maoshim oz bo'lgani uchun pulga juda muhtojman. Hozir yeyishga nonim ham yo'q. Bir kishi men o'sha pulni topib oldim deb hamyonidan 20 dinar pulni chiqarib, o'sha xotin yashaydigan manzilga bordi. Pulni olgan xotin yig'lab yuborib, "O'g'lim, sen o'sha pulni topib oldim deb kelgan 12-chi kishisan" dedi. Pulni olib kelgan odam bir tabassum qildi-da lift tomon yurdi. Shu payt haligi xotin yig'idan to'xtab shunday dedi: "Bolam, sen borib o'sha e'lonni yirtib tashla. Uni men yozmaganman. O'zi yozishni bilmayman ham. Shuncha odamning menga qilgan g'amxo'rligidan hayotga yana umidim uyg'ondi. Yaxshilarni boriga shukr" dedi. Sahifa ijodkorlari: Bekzod G'ofurov, Ziyoviddin Hakimov. Hikoyamizni do'stlaringizga ulashishni unutmang. Izohlarda o'z fikr-mulohazalaringizni, tavsiya va maslahatlaringizni qoldiring. Rahmat.